payg'ambar alayhissalom madinaga madinadan bir g'azovga chiqqanlarida o'rinlarga Abdulloh ibn Umm Maktumni madinaga hokim qilib qo'yardilar. Abdulloh ibn Umm Maktum u kishining ikkita muazzinlaridan biri bo'lgan, lekin ko'zlari ojiz bo'lgan. Nogiron odamni taqdirlashlarini qarang. Nogiron odamni Rasululloh qanday taqdirlayaptilar? Abdulloh ibn Umm Maktum Rasulullohning ikkita muazzinlarining biri bo'lgan va qachon g'azovatga chiqqanlarida doim aksar mahallarda Abdulloh ibn Umm Maktumni payg'ambar alayhissalom o'rinlariga Madinaga hokim qilib ketganlar. U kishining qobiliyatlaridan, adolatlaridan, shunga munosib ko'rganlaridan shu ishni qilganlar. Bir kuni aytdilarki, sahobalarga aytdilarki, kim savob ishni qilishni istaydi dedilar. Sahobalar men deyishdi. Agar istasangiz Ibn Umm Maktumni uyidan masjidga ip tortib beringlar. U jamoatga kelishga qiynalmasin deganlar. Sahobalar Ibn Umm Maktumni uyidan masjidga ip tortib berganlar. O'sha ipni ushlab 5 mahal namozga ko'zi ojiz odam chiqardilar. Kelib muazzinlik qilardilar. Payg'ambar alayhissalom bunday qilishlari Ibn Umm Maktum ip bo'lmasa ham masjidga 5 mahalga qatnardilar. Lekin qiynalib yomir yoqqanda yiqilardilar, qoqilib tushardilar. Ana shundan keyin aytganlarki, unga bir ip tortib beringlar, qiynalmasin. Payg'ambar alayhissalomni nogironlarni taqdirlaganlari bir misol.